1964 yıl birinchi marta ishtirok etganda hindlar finalga chiqishgan. Hozir esa O'zbekistonning hujumi Abbos saldadi bitta himoyachini endi markazga qarab yurish kerak. Sherigini qidiryapti Fayzullayev. Pas! Avtogolmi? Yo'q. Yana bitta zarba. Igor! Igor Sergeyev 2-0. Jamoamiz a'zolari mana Abbos to'pni olib qo'ydi Sergeyev bilan. Devorchi o'ynadi. Abbos bitta himoyachini aldadi. O'runov tomon pas berdi himoyachi. Yo'lni to'sdi. Qaytgan to'p Sergeyevga kelib tushdi. U esa darvozaga xotirjam joylab qo'ymoqda. Har xil rakursdan ko'rishingiz mumkin.